Sobdagi odamni buni olishini eshitganman, beli olishini eshitganman, masalan bosh olishini eshitganman, lekin odamni yuzi olishini eshitmagan ekanman-da. Yuz ham og'riydimi aka? Ha, aka, yuz og'riydi. Yuz og'rishi shunaqangi og'riqki, bu bosh og'rishi, beldagi og'riq, bo'yindagi og'riqlar yuz og'rishini oldin hech narsa bo'lmasdan qoladi. Bitti şu haqida gapirib bering, mo'lsam. Xo'p. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va kanalimiz a'zolari. Tushunib turgan bo'lsalaringiz, bugun yana bir qiziq kasallik, aynan yuzdagi og'riqlar haqida gaplashib o'tamiz. Buni tibbiyotda uch shoxli nervni nevropatiyasi deb ataladi. Shu bilan bir qatorda xalqimiz orasida ruskiy zabonlar orasida keng tarqalgan tranishniy nerv nevropatiyasi haqida gaplashib o'tamiz. Uch shoxli nervni nevropatiyasi nima? Bu yuzni yarmida, asosan o'ng tomonida, ba'zan esa chap tomonida xurjsimon namoyon bo'luvchi, go'yoki to'k bilan urgandek namoyon bo'luvchi og'riqlar yuz nervini nevropatiyasi deb ataladi. Yuz nervini nevropatiyasi aholining 100 mingta soniga 4 kishiga to'g'ri keluvchi kasallik hisoblanadi. Yuz nervi nevropatiyasida asosan 70% holatda yuzni o'ng tomonida og'riq, ya'ni xurjsimon og'riq yuzaga keladi. 30% holatda esa chap tomonda namoyon bo'lish bilan xarakterlanadi. Uch shoxli nervni idiopatik va simptomatik nevralgiyasi farqlanadi. Nima degani idiopatik nevralgiya? Bunda asosiy sababchi omil hisoblanib, bu miyachaning yuqori arteriyasi hisoblanadi. Miyachani yuqori arteriyasi bilan bizi uch shoxli nervimiz orasida konflikt yuzaga keladi, ya'ni bir-biriga yopishib qolishi natijasi yuzaga keladi. Ushbu holat 40 yoshdan oshgan bemorlarda ko'pincha kuzatiladi. Sababi 40 yoshdan oshgan bemorlarda ko'pida gipertoniya kasalligi bilan xastalanadi, ya'ni qon bosimi surunkali ravishda oshib yuradi. Har qon bosim ko'tarilgan paytda bemorda yuzini aynan yarmida xurjsimon og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Ikkinchisi bu simptomatik nevralgiya deb ataladi. Simptomatik nevralgiya asosan 40 yoshgacha bo'lgan bemorlarda yuzaga keladi. Nima degani simptomatik nevralgiya? Boshqa kasalliklar fonida rivojlangan uch shoxli nervda nevralgiyasi. Ya'ni bu kasalliklar bo'lishi mumkin eng keng tarqalgan bu gerpes zoster. Aynan gerpes zoster hisobiga uch shoxli nervni birinchi tarmog'i ramus oftalmikusda shikastlanishi yuzaga keladi. Ya'ni aynan ko'zni yuqori qismi, qoshni yuqori tomonida kuchli darajadagi xurjsimon og'riqlar namoyon bo'lishi. Surunkali ravishdagi sinusitlar, ya'ni lor kasalliklari, lor a'zolari sohasida yuzaga keluvchi frontitlar, gaymaritlar, shuningdek mastoiditlar, o'rta quloqda yallig'lanish kasalliklari. Shuningdek kalla chuqurchasidan, ya'ni orqa va o'rta kalla chuqurcha sohasi joylashgan o'sma kasalliklar sabab bo'ladi. Va OITS kasalligi, shuningdek Racine skleroz kasalligida ham aynan uch shoxli nervni nevralgiyasi yuzaga keladi. Bu kasallikda kuzatiladigan asosiy klinik belgilar, ya'ni bemorlar asosan nimaga shikoyat bildiradi? Asosiy shikoyat bu yuzni bir tomonda paydo bo'luvchi xurjsimon og'riq. Xurjsimon, ya'ni sanchuvchi og'riq. Bu og'riqni davomiyligi bir necha soniyalardan 2 daqiqagacha davom etadi. Agar og'riq davomiyligi uzoq vaqt bo'ladigan bo'lsa, bu uch shoxli nervni nevralgiyasi deb qaralmaydi. Va ushbu og'riqlarni kun davomida 2-3 marta takrorlanib borishi. Ikkinchisi, bemorlarda mimik harakatlarni bajarganda, ya'ni og'zini katta ochib yumganda yoki ovqat yeganda, kimdir bilan gaplashganda, kulganda, qoshini yuqoriga ko'targan paytda yuz sohasida og'riqlarni kuchayishi. Uchinchisi, bu mushaklarni tortishi, ya'ni gemispazma deb ataladi. Bu og'riq tiklar bilan namoyon bo'ladi. Ya'ni bemorlarda og'riq yuzaga kelgan paytda yuzini bir tomonga tortish belgilari bilan namoyon bo'ladi. To'rtinchisi, asosan yuzni bir tomonida qizarish belgilari, so'lak ajralishi, ko'zini qattiq yumgan paytda ko'z yoshini oqish belgilari ushbu kasallikka xos bo'lgan belgilar hisoblanadi.
3 yoqli nerv nevropatiyasini qanday davolash mumkin? Asosan 2 xil usulda. Birinchisi medikamentoz, ya'ni dori darmonlar bilan, ikkinchisi esa xirurgik usulda. Medikamentoz davo nima? Ya'ni bu asosan dorilar bilan davolash, eng keng tarqalgan hozirgi kungacha ishlatib kelayotgan dori bu antikonvulsan, ya'ni karbamazepin dori vositasi hisoblanadi. Karbamazepin dori vositasi tibbiyotda juda ham keng miqyosda ishlatiladi. Karbamazepin dori vositasini 1957-yilda Schindler tomonidan sintez qilingan bo'lsa, 1963-yilga kelib Blum tomonidan aynan 3 xilli nervni nevropatiyasida ishlatilish boshlandi. Keyingi davolash usuli bu botulinik terapiya usuli hisoblanadi. Botulinik terapiya hozirgi kunda keng tarqalgan, zamonaviy, xavfsiz va yuqori samaraga ega bo'lgan usul hisoblanadi. Sizlarga qisqacha gapirib beraman. Botulinik terapiyada asosan shu botulotoksin dori vositasi ishlatiladi. Botulotoksin dori vositalarini asosiy vazifasi o'sha sinapslardan, ya'ni og'riq mediatorlarni bloklashga asoslangan. Ushbu usul yuz sohasida amalga oshiriladi. Yuz sohasi maxsus o'sha ingichka ignalar orqali juda ham kam miqdorda oraliq masofasini qisqa saqlagan holatda yuz nervini har bitta tarmog'iga, yuqoriga, o'rta va pastki tarmoqlar bo'ylab inyeksiya amalga oshiriladi. Bu inyeksiyani yaxshi tomoni xavfsizligi juda ham yuqori hisoblanadi. Bemorlarga deyarli asorat bermaydi. To'g'ri texnikalar ishlatiladigan bo'lsa, ushbu dori vositasi 3 xilli nerv nevropatiyasida juda ham yuqori samaradorlikka ega. Ushbu metodni biz Hilol Med klinikasiga ham kiritganmiz va bemorlarimizda qo'llab kelyapmiz. Yaxshi natijalarga erishib kelmoqdamiz. Ana endi ikkinchi davolash usuli bu xirurgik usul hisoblanadi. Xirurgik usul bu birinchi usul bu mikrovaskulyar dekompressiya deb ataladi. Mana sizlarga boshida aytib o'tdim. Idiopatik nevralgiyada miyachani yuqoriga arteriyasi bilan 3 xilli nerv o'zaro konflikt paydo bo'ladi. Aynan mikrovaskulyar dekompressiyada aynan shu kompressiya qismi olib tashlanadi. Ya'ni ikkalasi bir-biridan ajratiladi va maxsus to'qma yostiqcha qilib nerv bilan qon tomir orasiga qo'yib qo'yiladi va bemorda og'riq yuzaga kelmaydi. Ya'ni bemorda qon bosimi oshsa ham bu nervni zararlay olmaydi. Ya'ni bosib qo'ya olmaydi va natijada og'riq yo'qoladi. Ikkinchi usul bu termodestruktiv usul hisoblanadi. Aynan 3 xilli nervni og'riyotgan tarmog'i topiladi va elektrod kiritiladi va issiqli energiyasi hisobiga ana shu nerv destruksiyaga uchratiladi. Destruksiya degani ya'ni strukturasini buzib tashlash hisoblanadi. Nervni to'laligicha strukturasi yo'qolgandan keyin u og'riq impulslarni markazga tashiy olmasdan qoladi. Uchinchi usuli stereotaksik radiohirurgiya usuli hisoblanadi. Bunda asosan gamma nurlardan foydalaniladi. Gamma nurlari og'riq chaqirayotgan 3 xilli nervni qaysi tarmog'i bo'lsa, o'sha sohaga yo'naltiriladi va nerv destruksiyaga uchratiladi. Xirurgik davolash usullarining ichida eng xavfsiz usuli bu radio to'lqinlar yordamida o'sha 3 xilli nervni destruksiya amaliyotini o'tkazish eng xavfsiz hisoblanadi. A dori vositalar bilan davolashda esa eng samarali va yuqori natijaga erishadigan va nojo'ya ta'sirlari kam bo'lgan usul bu botulinik terapiya hisoblanadi. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi mavzuyimiz sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Agar sizda ushbu shikoyatlar bo'lsa, bemalol klinikamizga murojaat qilishingiz mumkin. Qanaqadir o'zingizda savollar paydo bo'lgan bo'lsa, kommentlarda qoldiring, biz ularga javob berishga harakat qilamiz. Barchalaringizga oilaviy xotirjamlik tilab qolaman.